Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel mursalin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala'ya hamd sanalar bulsun ki Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge bir adet durudu salavatlar bulsun. Elhamdülillah ki Allah Teala'ya hamdler, sanalar bulsun ki mana elhamdülillah Ramazan ayına yetip geldik inşallah. Mana bugün inşallah birinci taravih okuladı. Elbette bu faziletli küller hammalarımızga kutlu mübarek bulsun. Kalavisa bütün yurttaşlarımızı mana Özbekistan Müslümanları İdarası tarafından belçelerinizi kutlu mübarek kılamız. Allah subhanahu ve ta'ala mana şu Ramazan ayını sizu bizlerge, bütün yurtumuzga barakat apkigen bosun. Azizler, bu Ramazan ayı en bir faziletli mübarek aylardan mana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özini hadisi şeriflerinde eytedi ki Men fariha bi duhuli şahri Ramazan Harramallahu cesedahu alem niran dediler. Yani Peygamber aleyhi salam aytadı ki kaysi bir bende Ramazan kelişligi sebebi bilen Ramazan keldi deyip xursand boladigan bosa Allah subhanahu ve ta'ala oşa kişinin cesedini dozaqka haram kıladı dediler. Karan ki azizler biz Ramazan kelmesten turup özümüzü cesedimizi dozaqka haram kılarakanmız. Bu qanday fazilet ki hali Ramazonni ro'zasini tutmasdan turib Ramazon kirishligiga agar biz xursand bo'ladigan bo'lsak, mana shuni bayram qiladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo sizu bizlarning jasadlarimizni do'zaxga harom qilar ekan. Ana bu Ramazonni fazilati azizlar. Mana shuning uchun Ramazon oyini g'animat bilib, mana shu oylarda mana beva bechoralarning holidan xabar olib, bir-birlarimizga yaxshi sovg'alar ulashib, xursand bo'ladigan bo'lsak, albatta juda ham ulug' savoblarga erishgan bo'lamiz. Mana Ramazon oyida inshaalloh bugundan boshlab taroveh namozlari o'qiladi. Inshaalloh mana bugundan boshlab xatmi Qur'onlar qilinadi. Albatta mana shu kunlarda ibodatga qoyim bo'lsak, Allohni ko'p zikr qiladigan bo'lsak, ibodat bilan mashg'ul bo'ladigan bo'lsak, albatta bu katta ajr hasanatlarga erishligimizga sababchi bo'ladigan amallardan hisoblanadi. Mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadiki, "Man qoma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambihi." Ya'ni u kishi aytadilarki, kim iymon bilan savob umidida Ramazon kechalari qoyim bo'lsa, uning o'tgan gunohlari kechiriladi deb marhamat qilganlar. Ana bugun inshaalloh niyat qilamiz. Alloh subhanahu va taolo sizu bizlarga farz qilib qo'ygan Ramazon oyini, Ramazon ro'zasini tutishlikni niyat qilib, belimizni bog'lab ibodatda taroveh namozlarida qoyim bo'lamiz. Inshaalloh Allah subhanahu wa ta'ala barchalarimizga mana shu ulug' Ramazon oylarini qutlu muborak qilsin. Savoblarga to'la bo'lib, Ramazonni to'la to'kis ro'zasini tutib chiqmog'imizni Alloh subhanahu wa ta'ala hammalarimizga nasib ro'zi aylasin. Yana bir bor mana shu Ramazon oyi muborak oy, avvali rahmat bo'lgan, o'rtasi mag'firat bo'lgan oxiri do'zaxdan ozod qilish bo'lgan oylari barcha diyorimiz, barcha mamlakatimizga, barchalarimizga Alloh subhanahu va taolo qutlu muborak qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhum.